Do'stlar, bugun Haval mashinasi sotiladi o'ylayapsizlarmi? Yo'q, do'stlar, biz boshqa narsaga kelganmiz. Do'stlar, xullas, oldindan tushuntirib ketdik. Bu yog'i Yazovondan kelish, do'stlar. Bu yog'i Marg'ilondan kelish, do'stlar. Berib turingda kadrni, ukajonim. Ocha hormi? Salomat bo'ling aka. Charchamayapsizmi aka? Charchamayapsizmi Bu aka? drabilkalarimiz sotiladimi aka? Sotuvda drabilchalarimiz aka. Xudo xolasa sotuvda. Bitta ishlatib beringchi aka, bitta Xo'p, bo'ladi, ko'raylikchi. aka. Hali har xil drabilkalar ko'ramiz-da. Bo'ldi. O'shaning uchun. Mana do'stlar, drabilkani ishlashi mana. Zo'r ekan. Mashalloh. O mana chiqarish qaranglar, hamma. Aka buni makka chiqaradigani ham bor deyishadi, bormi buni? Universalniy drabilcha bo'ladi aka, yem-yemish chiqaradi. Hamma Hammasini chiqaradi. chiqaradi aka. Bug'doy makkalarimiz ham bu. Qozonlari turbali bo'ladi eng muhimi aka. Pichoqlari original pichoq bo'ladi 34 talik aka. 34 talik, mashalloh. Turbasini bitta ko'raylik, aka. Bemalol ko'ring aka, turbalarimizni. Turbadan qilmaydi, listdan qiladi deydi, aka, o'shaning uchun. Mana Yo'q aka, biz turbalardan kuchli qilinadi. listdan emas. Xudo xolasa bexijolat, ha, aka. Stenalar birlik turbalardan, 08 birlik turba. Uchli list- Bitta ko'raylik, makkani ham aka, bitta chiqarishini. Mana inshaalloh yurishni boshladi. Ichidan ko'rsatay do'stlar mana. Ko'ryapsizlarmi? Xullas, bexijolat. Xullas, cho'chaga tayyorlab berar ekan do'stlar. Mana. Bunisi bug'doy chiqaradi Chiqaradi, aka. chiqaradi aka. Bo'ldi mana do'stlar. Mashalloh. Bo'ladi. Aka bu vodiy bo'yicha dastavkamiz bormi yo yo'qmi? Dastavkamiz bepul vodiy bo'yicha ham aka butun O'zbekiston bo'yicha xaridga kirib bo'lsa bo'ldi. 2 million 300 ming alyumin motor, 2 million 600 ming motorimiz qilib beramiz. Bemalol do'konlargacha. aka? Do'konlarga aka birov qilib beraman, narx qilib beraman aka, arzon qilib, kelishtirib aka, mazani sotadigan qilib beraman aka. Bo'ldi aka, do'stlar, agar Ishimizga javob beramiz 100% aka. kimgadir ma'qul bo'ladigan bo'lsa, do'stlar, pastga nomer qo'yib qo'yaman, bemalol aloqaga chiqaverasizlar do'stlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.